namozda hayolimiz bo'linar ekan, bilaylikki namozimiz qabul bo'lyapti. Chunki shaytonni biz bilan ishi bo'lyapti. Shayton siz bilan shug'ullanyaptimi? Siz bilingki shaytonning dushmanisiz. Shayton siz bilan shug'ullanmay qo'ysa, bilingki siz shaytonning do'stisiz. O'g'irlik qilsangiz ham hech kim sezmayapti. Pora olsangiz ham hech qo'lga tushayotganingiz yo'q. Tarozidan har doim urib qolasiz, birov bilmaydi. Xotiningizga xiyonat qilib yuribsiz, hech kim bilmayapti. Omadingiz yurishyapti. Pul arg'ida oqib kelyapti. Shuni yig'ishtirib olyapsiz xolos. Bilingki siz shaytonning do'stisiz. Shayton siz bilan shug'ullanmayapti. Shundoq ham o'zi shaytonsiz. Shayton vaqtini ajratmaydi siz uchun. Bu o'zimizdan bu deydi, o'zimizning ulfat bu deydi. Endi bir tarozida uruvdingiz, qo'lga tushib qoldingiz. Ha, demak siz pokiza odam ekansiz. Qo'lga tushdingiz, Alloh ogohlantiryapti. O'zingizni yig'ishtirib ol deyapti. Pora olganingiz qo'lga tushib qoldingiz. O'g'irlik qilsangiz qo'lga tushib qoldingiz. Ayolingizga xiyonat qilavdingiz, bittaning o'zidayoq sezib qoldi. Ha, demak Alloh sizga rahmat nazari bilan qarayapti. Hoy bandam, o'zingni yig'ishtir deyapti. Arqonni uzun tashab qo'yib, shaytonga tizginingizni berib qo'ymadi. Shuning uchun istig'for etib, tezlik bilan tavba qilib, ibodat yo'liga kirish kerak.